Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasiga 2 nafar Gana fuqarosi ariza bilan murojaat qilib, ularga nisbatan firibgarlik yo'li bilan Otabek ismli shaxs bir qancha pullarni o'zlashtirib yuborganligini aytishdi. I came to Uzbekistan. Otabek ismli shaxs bilan tanishdi va u menga o'zini Espanyol futbol jamoasining agentiman deb aytdi. Men va do'stlarimni futbol o'yinlarimizni ko'rdi hamda bizlardan yaxshi o'yinchi chiqishi mumkin, ammo buning uchun bir qancha pullar kerak dedi. Men ukamga pul jo'natishini aytdim. Zudlik bilan mazkur holatga oydinlik kiritish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tezkor surishtiruv ishlarini olib borishdi va Otabek ismli shaxsni tergovga jalb qilishdi. Dastlabki tergov harakatlari jarayonida Otabek o'zini Ispaniya davlatidagi Espanyol futbol klubining O'zbekistondagi vakili man deb tanishtirib, Gana fuqarolarini ishonchiga kirib, Gana fuqarolarini O'zbekistonga kelishiga ko'maklashib, mazkur kelishiga to'lanishi lozim bo'lgan chiptalarni Legend Aviatur kassasidan olib, mazkur Legend Aviatur kassasi direktori Hamroyevga jami bo'lib 44 million 515 ming so'mli zarar yetkazib, mazkur pullarni to'lamasdan voqea joyidan yashiringan. Dastlabki surishtiruv ishlari vaqtida Otabek nafaqat Gana fuqarolari, balki 17 nafar O'zbekiston fuqarolarini ham aldab, ularni ishonchiga kirib, jami 9680 AQSh dollari pullarini olib, o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborganligi ma'lum bo'ldi. Pedagog degan diplomim bor, trener, fitness, aerobika, futbol mashg'ulotlarini o'tish uchun diplomim bor. I menga shu Ispaniyadan Cadiz akademiyasidan vakolatnoma berilgan. Sport agenti degan 2009-yil sentyabrda buni olganman o'zimga. Bu men buni bilmaganman, chunki diplomim bor. Dars o'tish uchun agentligi mana shuni o'zim yetarli deb o'ylagan edim. Keyin bilsam, men bu menga berilgan vakolatda Adliya vazirligidan ruxsat ro'yxatdan o'tkazishim kerak ekan. Tergovchi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga xat bilan murojaat qilganda, Otabek hech qanday murabbiylik faoliyatini olib bormagani, xuddi shunday javobni Ispaniya futbol klubidan olganligi va Otabek umuman Espanyol futbol jamoasiga aloqasi yo'qligi haqida javob xatlari olganligini aytdi. Otabek ismli shaxs aldash va ishonchli suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini takroran qo'lga kiritib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi va 168-modda 3-chi qismi bilan aybli deb topilib, unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Hurmatli fuqarolar, sizlarga shuni eslatib o'tamizki, kelishuv, shartnoma, shu va shunga o'xshash ishlaringizni faqatgina notarial idoralar orqali amalga oshiring. Shunda siz firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaysiz.